Toshkentda ta'lim tizimidagi muammolar muhokama qilinayotgan bo'lsa, Namanganda ovsinlar bir-birini nogiron qilishga ulgurdi. Oila a'zolari guvohligida boshlangan kelinlar qo'zg'aloni bir ayolning ko'zidan ajralishi bilan yakunlandi. Inson imkoniyati cheklanganlar safiga qo'shilishiga olib kelgan tortishuv qanday sodir bo'ldi? Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Ko'zlar O insonning husniga chiroy, atrofni, dunyoni ko'rishga imkon, voqea hodisalarni xotiraga muhrlashga yordam beradi. Dunyoning bor go'zalligidan to'laqonli bahra olishimiz uchun eng avvalo ko'zlarimiz benuqson ko'rmog'i lozim. Yangi Qo'rg'on tumanida yashovchi ushbu ayolning ham bir necha kun avval siz u biz kabi ko'zlari sog'lom edi. Biroq uning ovsini bilan o'rtasida kelib chiqqan janjal sabab bir ko'zi yaroqsiz holga keldi. Joriy yilning 7-avgust kuni soat 19:30 larda Yangi Qo'rg'on tumanidagi xonadonlardan birida yashovchi ovsinlar o'rtasida tortishuv kelib chiqadi. 24 yoshli kichik kelin 29 yoshli ovsiniga uydagi yumushlar sabab qo'pol munosabatda bo'ladi. Katta kelin avval bosiqlik bilan masalani hal etmoqchi bo'ladi, biroq ovsini xovuridan tushavermagach, nafsoniyatga tegadigan so'zlar bilan uni haqorat qilib, o'z xonasiga kirib ketadi. Haqoratni ko'tara olmagan kichik kelin ovsinning ortidan borib, dastlab eshikni itaradi. Eshik ochilmagach, deraza orqali ichkariga kirmoqchi bo'ladi. Deraza oynasini jahl bilan urgan vaqtda oyna sinib, katta kelinning o'ng ko'z qismiga kirib, og'ir tan jarohati yetadi. Keyin shuni qilib turib, oynani taqiladi. Doqil urudi, keyin oynamay ko'zimga indaqa tegdi. Men mashina holatda turganman. U derazaga yopishgan holatda, o'sha yopishgan holatda kirdi-da. Keyin ko'zim qonaverdi deb agina qildim. Sochimdan tortib, ammo mashina sochimdan tortdi. Sochimni qo'yib yubor, ko'zim qonaverdi dedim. Desagina qo'yib yubordi. Keyin doktorlarni chaqirdik. Doktorlar olib ketdi. Tez operatsiya qilmasa bo'lmaydi deb endi ekanastdan jo'natib yubordi. Ekspertiza xulosasida jabrlanuvchi o'ng ko'z olmasi va qovoqlarini teshib o'tgan jarohat natijasida o'ng ko'zda ko'rish qobiliyati butunlay yo'qotilgani, ushbu jarohatlar og'irlik darajasiga ko'ra umumiy mehnat qobiliyatining salmoqli qismi, ya'ni 3dan 1 qismidan ko'prog'ini turg'un yo'qotilishiga olib keladigan og'ir tan jarohatlari toifasiga kirishi ko'rsatilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Yangiqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlab tergov harakatlari olib borishga kirishilgan. Bizni ajablantirgan yana bir jihat bor. Voqea kechki soat 19:30 da sodir bo'lgan. Bu vaqtda oilaning barcha a'zolari xonadonda bo'lishgan. Dastlabki tortishuvga ham undan keyingi janjalga ham guvoh bo'lishgan. Ayanchli holat kelib chiqqunga qadar nahotki ularning turmush o'rtog'i yoki boshqa yoshi katta insonlar vaziyatni yumshatishga urinmagan bo'lsalar, balki vaqtida ikki ovsinni murosaga keltirishganida bugun ulardan biri ko'zidan ayrilmasdi. Ikkinchisi esa jinoyatchi degan tamg'ani bo'yniga ilmasdi. Nazira Olimjonova, Xursanali Nizomov, Bu kun informatsion dasturi uchun.